trener tarafdan hind qo'shilar aytib yuribsan? A, tinchlik. Bugun ko'rsatuvimizga tayyorgarlik ko'ryapman. Faxriyor, hind tilini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Hindcha musiqalarni bilasanmi, qo'shiqlarni? Yo'q. Bilmaysanmi? Yo'q, nimaga? Ha, o'zi o'zbek tilini ba'zan gapirasan. Nimaga? Sababini aytayim. Hozir aytaymanda, keyinroq ko'rsatuv boshlangandan keyin o'zing bilib olasan. Bo'ldi. Salomlashamiz. Bo'ldi, salomlashamiz. Assalomu alaykum, biz uchun aziz va qadrdon bo'lgan hurmatli Renesans telekanali hamda Issiqdon Kids ko'rsatuvini muhtaram muxlislari. Sizlarni ko'rsatganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Boshlangan kuningiz xayrli, barakali, eng muhimi a'lo va yaxshi kayfiyatda o'tishini biz sizlarga tilab qolamiz. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimizda biz sizlar bilan qisman bo'lsa ham Hindistonga yo'l olamiz. Biz bilan birga bo'ling. Hozir esa biz bozorga boramiz. Non bilan qaymoq olib, undan keyin sirli qahramonimizni emas, qahramonlarimizning xonadoniga yo'l olamiz. Ketdik. Assalomu alaykum aka. Omonmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Charchamaysiz? Ismingiz nima akajon? Sunnatulloh. Sunnatulloh aka. Ismim Abbos. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Mijozlar kelib turibdimi? Kelishyapti. Bizga qaymoq kerak. Xo'p, xo'p. Bitta zo'ridan bersin. Bugun keldimi? Har kuni ertalab keladi. Qani bir ta'mini ko'raylik aka. Qani? Sunnatulloh akamiz mana. Bemalol qaymoq. Mos jonaga mana. Xo'sh bo'lsin. Ay, yashang. Hali. Rostdan? Senga yoqsa bo'ldi. Gap yo'q aka. Nech puldan bu? 60 ming litr. 60 ming. 30 ming, bu 15 ming so'm. Mana shu 30 mingni bizga nech pul qilib berasiz? 25 qilib beraman. 25 qilib berasiz, bu soling aka. Biz mana nihoyat mana Novvoyxona oldiga yetib keldik. Non olamiz. Assalomu alaykum. Aka xormang, kirsam maylimi? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Aka, yaxshimisiz? Ismingiz nima akajon? Doniyor. Doniyor aka. Hayron qolmang, hayron qolmang. Biz Renesans telekanalidan keldik. Issiqdon Kids ko'rsatuvi. Mana Issiqdon Kids ko'rsatuviga nonlar yarashadi. Chiroyli nonlar bor ekan deb maqtashdi. Nech puldan nonlar aka? 6 ming so'mdan. 6 ming so'mdan. Necha 100 grammdan qilingan nonlar? Ha, 450. 450. Hop, hozir chiqdi, issiqqin ekan. Hop, aka, bizga ikkita sob bering aka. Issiqlardan o'zingiz beravering. Suvni yana sob beramiz. Uni o'zing olib bor. Aka, mana 10 ming so'm. Mijozlar ko'payaversin. Ishinglarga baraka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling aka. Xo'sh, demak aziz muhtaram yurtdoshlar, yuqorida men sizlarga aytib o'tgandim, qisman bo'lsa ham Hindistonga safar uyushtiramiz deb. Azizlar, mana yozuvdan tushunib bilib olsangiz ham bo'ladi. Biz bugun ajoyib oilaviy guruh, hind taronalarini aytib bizni ko'nglimizdan joy olgan guruh, havas guruhini xonadonlarga keldik. Menimcha bu yer ham ofis, ham uy bo'lsa kerak. Xullas, topib olish juda ham oson bo'ldi. Qiyin emas ekan, sababi men katta qilib havas guruhi deb yozib qo'yishgan ekan. Havas xalqaro musiqa va san'at maktabi ham bor ekan. Ya'ni tepada bular ya'ni yosh-yosh ijodkorlarga dars ham berishar ekan sizlar. Qoyil qolish kerak mana. Bemor mahallaga yotdan bilar ekan ular qayerda ishlaydilar. Endi biz hozir tepaga emas, yoqdan kirib boramiz-a Faxriyor. Menimcha ham shunaqa. Ketdik. Lekin bitta noto kamera bor ekan, kameradan ko'rib qolishsa bilib qolishadi bostirib. Yo'q, ko'rib o'tirishmasa kerak. Balki endi qayerdan bilasan? Qani bostirib kirib ko'ramiz. Uyda hech kim bo'lmasa ham mashinalar ham yo'q, qara. Yana bitta bos. Oy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sog'liklaringiz yaxshi. Kirsak bo'ladimi? Keling, bayqashsiz, bolajonim. Yana tanidilamiz. O'ri bo'lib yuribsiz. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Voy, to'satdim. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar. Xush kelibsizlar. Voy, o'rgilib ketay kelganlaring. Meni tanidingizmi deyman? Sizlarni juda ham yaxshi taniyman. Haligi Issiqdon ko'rsatuvi. Issiqdon Kids ko'rsatuvidan keldik. Bugun sizlarni uylarda mehmonmiz endi. Voy, muncha yaxshi. Mehmon kutuvimi deylar o'zi? Voy, hamisha mehmon kutuvdi. Voy, unaqa demang, hozir muxlislarni chaqiraman, ular ham kelib olishadi. Mehmon atoyi xudo deydi-ku. Xush kelibsizlar bolajonlarim, marhamat. Faqat hamma uydami? Bolalik uy bozor deydi-ku. Ertalabda sal alga bolalarimiz besar qilib tashlagan. Yo'q, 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 shunisi kerak bizga. Yo'q, qoling, qoling. Yo, to'xtang, to'xtang. Aytmang, aytmang, aytmang. Yo, iltimos aytmang. Yo'q, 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 ushama, Faxriyor, ushama. To'xtang, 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 to'xtang. Hech nimaga ovora bo'lmang. Shunisi bilan tabiiy ko'rsatuvimiz. Voy, qo'nib qo'y. Ular uydami shunda? To'xtang, siz kirmang, siz kirmang, siz kirmang. Biz o'zimiz kiramiz. Yo, hozircha bizda hamma nonushtasini qilib, xona-xonasiga ketgan. Sizlar kiraveringlar, men telefon qilib turib chaqiraman hammasini. O'zimiz borsak-chi? O'zimiz borsak qanaqa o'tirishgan kerak? Yo'q, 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 yo'q. Kiring, to'xtang, siz yaqin.
Biz bizimiz boraylik. Hozirchi qahramon studiyada chiqib ketgan. Studiyaga boramiz. Studiyaga boramiz. Birinchi Shahnoza oldiga chiqaylik unda. Shahnozaning oldiga chiqib qolaylik. Faqat qahramonga keyin bizga yana aytib qo'yish. Xo'p, aytmayman, bo'ldi. Xo'p, chunki qahramon endigina chiqib ketdi-da, Shahnoza hozir ketdi. Mana bularni, mana bular sizga. Endi quruq qo'l bilan kelishga uyaldik. Rahmat, rahmat. Xush kelibsizlar, kelganlaringizga. Vay, ko'rib qoldim. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Ahvolingiz yaxshi. Nilufar xon. Nilufar apa? Aha. Aha. Qayerdalar Shahnoza apa? Qahramon akaga bizga yamiz aytingiz qaraylik. Chiqaveringlar, men birga chiqay. Ha, yuring, o'zingiz boshlangmi? Birinchi marta sizlar uyga kelishim, qayerdan bilaman qayerda nima borligini? Azizlar, biz mana qo'yib. Qani, yuringlar. Ketdikmi? Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Yo'q, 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 yo'q. Hech kim hech nima demasin. O'chi ishxonasida kechasi bilan uxlamagan, shogird qizlari ham qolishgan edi. Ha, shuni ko'rdik. Hozirda chiqasizlar-da? Yo, chiqaymanmi? Yo, de, uch qavatlimi? Shunday yoki 4mi? Bilmayman. Voy. Hozir keldim nima deysan? Chiqdim, chiqdim. Men tush yerdalar. O'zingiz kirasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ana Shahnoza opamni topdik. Assalomu alaykum. Ertalabdan. Ha? Ertalabdan. Yaxshimisizlar? Yaxshi kelibsizlar, charchamaysiz. Kayfiyatlaringiz yaxshi. Rahmat. Charchamayapsizmi? Ish jarayonlari juda ham qizg'in bu shogirdlar demak bular, to'g'rimi? Shogirdlar kechqurun uxlamay shu yerda qoluvdik. Uy bicharni uylar yo'qmi? Yo, zakazlarimiz ko'pligi sabab shunaqa kechqurun bilan anaqa uxlamay tikib o'tiruvdik. Siz qo'shiqlikdan borsa hunarlaringiz ham bormi? Dizaynerlik hunarim bor. Bilmasmiding. Bu suratlarni kim chizgan, o'zingizmi? O'zim chizganman. Hozir o'quvchim chizotdi, shuni tekshiryotdim. Xo'p, bularni ham mana o'zingizlar chiroyli qilib avolasizlar. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Mehmon kutganmidingiz? Biz har doim mehmon kutamiz. Hozir volidangiz hayron qoldi, bu bolalar qayerdan keldi? Eshikni ochib qarang, surpriz. Hech kim bilmasligi kerak biz kelganimizni. Aha. Qahramon aka oldilariga boramiz, ketdik. Bo'ldi, xo'p. Yuring. Xo'p, bo'ladi. Ozgina darsinglarni to'xtatib turasizlar, maylimi? Bir bugun bular bilan bir suhbat qilaylik. Qaranglar, hozir bizani uy labirintda, xolisida tashqaridan tushsa bo'ladi. Oyoq kiyimimiz yoqda-da. A, unda mayli. Yelaki farqi yo'q bizga. Oyoq yana sakra-sakra bor. Endi Shahnoza opa, bu fikr qayerdan kelgan? Misol uchun boshqa bir binoni olib, o'sha yerdan ham ochsa bo'lardi-ku. Nimaga aynan uydan? Bu sizlarga noqulaylik tug'dirmaydimi? Yo'q, noqulay emas. Hattoki orqa tarafdan anaqa yana 4 sotiqli uy sotib oldik. U yerni ham Dostonga ham ayoli bilan yashashga uy, ham maktabni yana kengaytirmoqchimiz. Bu juda ham qulay uyda ishxonangiz bo'lsa. Yo'q, endi qarang, bizga o'xshagan mehmonlar bostirib kelib qolsa, aytmasdan. Yo, darsingiz bor, darsingizni bo'lib qanaqa bu. Yoki biz hozir kelamanmi? Shunday pastga tushib, tepaga chiqasiz. Pastga tushib, tepaga chiqasiz. Shunaqa. Juda ham qulay bizaga. Ketdik. Xo'sh. Mana mana bu xonadan kiramiz. Demak, hozir bu yerda qahramon akamilar yoki Doston akamilar? Bu yerda Doston hozir Hindistonda. O'zlari yo'qmilar? Yo'q. Hindistonda ukam. Nima qilyaptilar u yerda? 1 yilga o'qigani ketdi. Nima yo'nalishda? Hincha raga, hincha skripka, shunaqa o'rganish. Voy, demak pastalar. Boshqa kiraveringlar, ular yo'q bilan kiraveringlar. Voy. Nima yechib qo'ydim. Ketdi. Shu mehmonlar yo'q bo'lmoqlar. Salom. Assalomu alaykum. Salom. Qanaqa qahramon aka? Bemalol darsidan ko'ringda. Buni ertalabdan maktabga qahramonga chiqib ketmadilar? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? O'shaning uchun maktabgacha bo'lgan vaqtda darsga kelishadi. Kamera, kamera. Hoy, kamera. Sekin qochamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qahramon aka, omonmisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Charchamasdan keyin. Bular ham xayron. Mehmon keldi. Yaxshi keldinglar.
aytmasdan bostirib keldik. Xush kelibsizlar. Rahmat, o'zingizlar yaxshimisizlar, charchamasdan. Dop bilan yarashgandi qarayli. Ay, milliy bolalarimiz biz. Yashaylar, yashaylar. Bariga topaylik. Ha, biz hozir endi dars o'tib, bo'lib qo'ydikmi? Yo, yo'q. Endi biz uylarga bostirib keldik. Issiqdan keyin ko'rsatuvi. Juda yaxshi-da. Sizlar bilan bir suhbat qilamiz. Rahmat. O'tirib manzahat qilib kelganingizga. Salomat bo'ling. Rahmat, salomat bo'linglar. Dars qachon tugaydi? Siz bilan qachon suhbat qilamiz? Xudo xolasa 15-20 daqiqa. Bo'ldi, masalan, siz bemalol darsingizni tugatib, chiqaverasiz. Ungacha biz Shahnoza bilan ekskursiya qildiradilar. Biz boshimiz aylanib qoldi, labirintga tushib ketib qoldik. Tepada pastga tushdik. Yo'lda ham bor, bu yoqda bunaqasi. Ya, davom bormi? Uyga chiqib ketsa bo'lmaydimi? Shu oyoq kiyim kiymasdik-da. Bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bu o'quvchilar adashib kirib ketib qolsa-chi uyga nima bo'ladi? Mumkin u ham. Ha, mumkin. Demak, bu yer studiya. Kimning studiyasi bu? Akajonimning studiyalari bu yerda, ovoz yozish studiyasi. Bu taranjirovka qiladi, butun mashta maza qilib ijod qiladigan xonamiz. Ichkarida o'sha ovoz yozish studiyasi, mikrofon ichkarida. Ya, faxr-faxr qo'yib qoldim. Ana. Studiya uyda. Shunaqa. Ana, biznes uyda. Uy ham uyda. Shunaqa. Hamma narsa uyda. Qo'yilik. Sizlar ko'chaga chiqmasanglar ham bo'lar ekan. Shunaqa, faqat yaqinda Havas degan telekanal ochinglarda, uyda qilinglar, bo'ldi. Shu ko'chaga chiqmasanglar. Uyda o'tirib, ijod qilasizlar, bo'ldi. Ko'chani umuman ko'rmasanglar ham bo'ladi. Yo, agar biz ko'chaga chiqsak, faqat chet elga chiqish uchun ko'chaga chiqamiz. Yoki ko'rsatuvlarga borish uchun. Ha, ana. Endi bundan buyon ko'ryapsiz, ko'rsatuvlarga o'zi ham kelyapsizlar. Kelyapti. Hurmatli Havas guruhi bilan intervyu olmoqchi bo'lganlar yoki onasi qandaydir suhbat qilmoqchi bo'lganlar. Bemal uyga kelaveringlar. Studiyaga chaqirib o'tirmanglar. Uyingizda hamma shart-sharoit bor. Hozir bir zelyonka yoki bo'lmasa bir studiya chiqsa ham ajab emas, boshqacha. Yo'q, bor zelyonni fonmi? Bor. U ham bor. Bu hincha ta. Shu mabodo Havas guruhiga mayli, aka-ukangiz bo'lmasa ham bir yangi nomzod olish niyatingiz yo'qmi? 5-chi nomzod. Tayyorman. Sekin-sekin tug'ilyapti. Ha, paydo bo'ladi. Ha, paydo bo'ldi. Alixon, sekin-sekin orkestr qilmoqchimiz. O'zi Havas guruhini kengaytirib. Lekin tashqaridan odam olmaymiz. Ha, begonalar kirish mumkin emas. Bu qanday musiqasi bor? Menimcha hinchami yo'q? Hincha tabla deyiladi. Buni chala olasizmi? Akajonim chaladi. Nima? Qani, qani? Kelinglar. Xo'sh. Endi bilmadim. O, orqaga qo'y, orqaga. Qani? Oppa. Og'irmi shunchalik? Og'ir ekan. Chapdi. Qani? Og'irmasmi-ka? Buni qanaqadir undoq qiladigan joyi bor. Shahnoza padan master qilasan. Yo, akam chaqirib qolinglar. Chaqiramiz. Qahramon aka, birovga qarab oring. O'zim uyimda yurgandek baqirishmi qani? Aka, chal bering dedik, o'xshata olmadilar-da. O'zingizdan bitta bo'lsin. Men ham buni zo'r chala olmayman, buni Doston hozir o'rganyapti, kelganda xudo xolasi chalib beradi. Bu narsa lekin o'n tarafda turishi kerak. Biz tepamas qo'yib qo'yishimiz zar qoldi. Xo'sh. Endi buni ham so'zlash ham kerak-da hozircha. Ye? So'zlanmaydi. So'zlaydigan joyi bormi buni ham? Mana bu narsalar bor-ku. Mana bu taxtachalarning bog'lachasi bor, bunda urib-urib bitta nota keltiriladi hozir mana har xil. Har xil beradi. Bachale. Endi aysa qalay. Qay, qay. Universal ijodkorlarning uyiga kelib qoldik biz. Bu yerda yana bir ajoyib narsa bor. Xo'sh. O, pianinani. Buni harmonium deydi. Ha, harmonium. Avaram. Ya gardish mein hu aasman ka tara hu awara hu awara hu end de abuni mein hai filman sama mana de qoy Shahnoza aka, biz bilan davom etamiz. Aka, dars tugab chiqasiz. Ha, albatta. Qochib ketish bo'lmasin lekin. Sizga ajoyib ajoyib savollar tayyorlab qo'yganmiz bugun. Bo'ldi gap yo'q. Marhamat. Ketdik Shahnoza. Xudo xolasi. Ketdik. Marhamat, yo'l boshlang, yo'l boshlang. Ha, yo'l boshlang. Chiqaveramiz sekin bu yerda. Bu yerda. Mana milliy asboblar ham bor ekan-ku, mana musiqasi, doira bor ekan, rubob, dutor, gitara. Ana. Bu yerda Robiya dars beradi. Robi. Assalomu alaykum. Assalomu. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Qayron. Qayron. Issiqdan keyin ko'rsatuvdan keldik. Renesans telekanali. Repetitsiya bo'lyaptimi?
Ha, qarab o'qishga ketaman. O'qishdan olib qarishga haqqimiz yo'q. Nimani o'rganasiz hozir bir chal beringchi? Tsiganskiy napevoy degan asar chal beraman. Qani, marhamat. O, bir yerde bana ailevi surat ham bor ekan, ajdar. O, hintlar. Ya, to'g'risini aytaymi Shahnoza opa? Robiyaxon. Uylarga keldim-ku, men uy deb hisoblamayman-da bu yerda muzey. Muzey. Mana bu yerda mana kitoblar ham turibdi. Bizani bibliotekamiz, hammamiz kitob o'qishni yaxshi ko'ramiz. Ayniqsa Adajonim ko'p kitob o'qiydilar, Adajon bibliotekalari. Toy. Bu Dostonbekning joyi. Eng tepada sizning xonangiz. Bu yer Doston ekan xonalari. Bu yer Qahramon ekan xonalari. Robiyaxonga xona qayerda? Robiya Universal, hamma joyda bo'ldi. O'zi kichkina shunaqada, yoqa-yoqa boradi. Qaysi joy bo'sh bo'lsa, o'sha yerga boraveradi. Endi odamni oldilariga o'tamizmi? Ha, bo'ldi. Odamlar. Ha, shu yerda. Ishxonadalar, uy emas hozir, bu past ishxona. Ha. Ishxonadanmilar? Dadajon, qayerda siz ishlama? Qachon kelasiz siz? O'zingizlar. Qoyil. Ketdik bo'lmasa. Repetitsiyani qilib bo'lgandan so'ng tepaga chiqasiz, hop, intervyu bo'ladi. Ketdik. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Ya. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Hayr, kutilmagan mehmonlar. Qayerdan qoldingiz? Omonmisiz? Qoldik. Charchamayapsizmi? Ha, shukr. Men sanat telekanali Issiq non kids ko'rsatuvi boshlovchilari Abbos Faxriyor. Taniymiz, taniymiz. Ha, taniysizmi? Uylarga keldik endi mehmon bo'lib, qani bir suhbatingizni olaylik, qani nima gaplar deb. Rahmat, rahmat. Faqat mashhur odamlarniki borardinglar. Sizlar mashhurlardan nima kam joyinglar bor? Ya, endi biz ko'proq Hindistonda mashhurmizda shunga. O'zbekistondacha hali ko'p kliplar aylantirib, bir hali mashhurlik boshqa nimasiga ana bo'lmay, katta rahmat lekin. E'tibor uchun. Hindistonda Shohruxxon bo'lsa, O'zbekistonda Havas guruh bor. Rahmat. Rahmat, rahmat. Hozir mana nimani ustida ishlayapsiz? Xullas, Izroilda o'tkazilgan konsertimizni endi montajini ham o'zim qilaman-da. U yoqda. Qoyil edingiz. Mana hozir yaqin 1 millionga yaqinlashib qoldi, ozgina qoldi 1 millionga. Obunachilar juda kam. 65% Hindiston, Rossiya, Malayziya, Indoneziya, Amerika, hamma mamlakatlardan bor. Endi o'zimiz O'zbekistondan juda kam. Shu ko'rsatuvdan keyin ko'payib ketsa. Ha, bo'ldi hozir. Chet elga chiqqanda Mahmudjondan ham shu bilan birgalikda birdaniga bir 8 ta kamera olib olamiz. 8 ta? Ha, har xil joyga qo'yib qo'yamiz. Men asosiy kamerada turaman. Ukam zritilga turadi-da, qolganlar shtativni qo'yib qo'yamiz-da, orqadan bitta yondan-dan. Keyin kelgandan keyin o'zim mana shunaqa o'tirib, montaj qilib, keyin YouTube kanaliga qo'yamiz-da. Havas guruhi oilaviy korxonasi qilib tuzganmiz va Havas xalqaro musiqa va san'at maktabini tashkil qilganimizga 1.5 yil bo'ldi. Allohga shukr, hozir o'quvchilarimiz ancha ko'paygandan ko'payib, bir 70 tadan oshiq. Ayniqsa chet ellik o'quvchilarimiz ko'p. Elchixonalarning farzandlari bizga murojaat qilib, ko'proq ingliz tilida dars berilgani uchun shunaqaligi shular kelib murojaat qilishyapti va dars o'tyapmiz. Bundan juda ham xursandmiz. Yana endi Kinga aytirmasak ilojisi bo'lmayapti. Oldin faqat farzandlarim dars beradi dedim. Hozir qo'shimcha 5 ta o'qituvchi oldik. Chunki vaqtdan yetkizib bo'lmayapti. Chunki har bir o'quvchiga alohida dars o'tish kerak-ku. Keyin men bu orqa qo'shnimiz hovlisini sotib qoluvdi, uni ham oldik-da. Hozir u yerga proyekt qilyapmiz. Xudo xolasa Havas san'at maktabini kengaytirish niyatlarimiz bor. Fabrika institut qo'rsangiz ham men ajab qoldim. Xudo xolasa, xudo xolasa. Bekorga havas deb qo'ymaganmiz. O'zi ustozlarga havas, shunaqa haligi nima deydi? San'atda haqiqatda ham chin ma'noda o'z nomi bilan dunyoda mana nom qoldirgan va hozirgi paytda ijod qilyotgan insonlarga havas barobarda havas deb qo'yganmiz. 2010-yilda mana haligi kinoyiz, haligi Matluba bilan o'ylab o'tirib birinchi konsert nima nom qo'yamiz deb Navoiyning asarlari qolmadi, Bobur hammasini tiklab chiqdik. Nom topishga.
Keyin oxiri shunga qaror qildikki, shu havas bo'la qolsin. Ko'pchilik aytdiki, sizning farzandlaringiz professional-ku. Havas desa, havaskorlikka o'xshab qolmaydimi deb juda ko'p men endi o'z san'atshunos fanlar nomzodiman. Mana haligi olim nima akalarimiz bor, professor domlalarimiz bor. Shulardan ham shunaqa fikrlar ham chiqdi, lekin oxiri hozirga kelib hammalari juda ham to'g'ri nom tanlagan ekansiz. Chunki odam keksayib bir yoshi bir joyga yetgan paytda ham kimgadir havas qilgan bo'ladi, to'g'rimi? Shunga hamma havasiga yetsin. Hasad bilan emas, havas bilan yashash kerak aziz. Albatta, albatta. Kelishib olaylik, ishxonada intervyu qilamizmi yoki uyda intervyu qilamizmi? Hozir ko'rsatuvimiz o'zgarib ketdi. Nima deydi? Nima deydi? Bizni uyda shunaqa bir farzandlarimizni ham kelishib bitta qarorga kelganmiz. Mehnat so'ziga ham ma ketadi, muhabbat so'ziga ham ma ketadi. Shuning uchun har bir qilinayotgan mehnatini muhabbat bilan qilish. Masalan, bizni farqi yo'q. Oshxonada o'tiramizmi, uyda o'tiramizmi, holda yuramizmi? Mana har bittamizga alohida ishxona qilib olganmiz uyda. Shetdan hammasida o'sha qilayotgan o'zimizni mehnatimizni muhabbat bilan qilamiz. O'shaning uchun bu intervyuni ham har joyda olish mumkin. Doston akam qayerga jo'natdingiz Hindistonga? Dostonbek nima deydi? Mana yaqinda mana Dushanba telekanalidan, ya'ni Tojikistondan kelib shunaqa bizga ajoyib bir ta'rif berishdiki, hozir O'rta Osiyo bo'yicha faqat sizlarning oilangizlar shu shunaqa baxtga sazovor bo'ldiki, bizda Tojikistonda hincha qo'shiq aytadiganlar ko'p, lekin hindlarga ma'qul keltira olmagan. Sizlar hindlarga ma'qul keltirib o'sha yerda stadionlarda konsertda beryapsizlar. O'zi oldindan nima deydi, har birta hind qo'shig'iga ilmiy yondashardik, ya'ni har bir so'zini o'rganib professor domlalarimizdan maslahatlashib, endi yana ham mukammallashtirish maqsadida. U yoqda mana elchixonamizdagilar yordam berishdi. Shu haligi yaxshi ustoz topib, o'sha hind vokali, ya'ni hindcha o'sha haligi g'azallar, ularda bizda Dorime Fasol bo'lsa, ularda Sarega Mapa bo'ladi. Shu haligi Kalakendra Music College, o'sha Dehlidagi eng yuqori o'rinda turadigan o'sha kollej, musiqa kollejlaridan biri ekan. Shunga bir yo'la borganda bir kun tabla o'rganadi. Hali indiski tablani bilasiz, o'tirib olib chaladigan shu. Voy, ko'rganimizmi? O'ng tarafga kirib qo'yiladi. Shu. Bular chap tarafga qo'yib qo'yiladi. Shu, ikkinchisi o'sha hind vokali. Ya'ni o'sha haqiqiy Hindistonni haligi nima deydi, mashhur insonlaridan, ustozlardan dars olib, haqiqatda ham bir o'zbek yigiti yo qizi shu hincha qo'shiq aytganda bexato aytsin. Dunyoga tanityapmizmi? To'g'ri yo'ldan, ilmiy yo'ldan boraylik, ha? Bo'lsa eng zo'ri bo'lsa. Bo'lsa, ha, hincha aytadimi? Ha, hincha aytayotdi-da. Masalan, o'zbek xalqi turkcha aytasizmi, hincha aytasizmi? Arabcha mi boshqa? Arabcha ekan, hincha ekan, tojikcha ekan deb ketaveradi, lekin uni o'sha joydagilar eshitsa ham qoyil qoladigan bo'lish kerak-da. Siz bilan biz shunaqa harakat qilmaslik kerak. Ha, to'ppa to'g'ri, chunki o'sha boshqa xalqlarning qo'shig'ini aytyapsizmi? Demak, o'shanga hurmat ma'nosida qarash kerak birinchi navbatda. Shuning uchun ham balki biz haligi o'zim mana san'atshunos fanlar nomzodi sifatida ilmiy ish qilib, o'sha ustozlarni, san'atkorlarni san'atini hurmat qilishni o'rganganim uchun ham farzandlarimni har birta aytayotgan qo'shig'ini o'sha ilmiy yondashib, o'shandagi so'z ma'nolari, hatto hindlar ba'zi so'zlarni dimog'da, ba'zisini burunda aytadi. Hatto shulargacha iloji boricha qo'ldan kelgancha endi o'rganib shu haligi shuning uchun ham balki hindlar shuncha mehnatimizni haligi nima deydi, qadrlab, boshqa qilib harakat qilishyapti deb balki shunga ko'klarga ko'tarishyapgandir. Men hayron qolaman, masalan, Dehliga mana biz bilan borganlar yaqinda ham borib keldik, hayron qolishadi. O'zbekistonda uncha kishi tanimaydi. Dehliga borib aeroportga tushishimiz bilan haligi pasport tekshiradiganlar o'zi voy Robiya kom deb chaqirib, shu yerda bitta qo'shiq aytasan deb birga o'sha chegarada turganlar rasmga tushishni boshlaydi. Chunki Hindistonda bizni kliplarimiz, konsertlarimiz tekinga aylanadi. Men havas guruhiga qo'shildim, bo'ldi. Bo'ldi. Bundan juda ham xursand bo'lamiz.
Meni ikkinchisini bilasiz nima? Laju. Qincha. O'zbek yigitlari, qizlari iqtidorli. Bilasizmi, bizga bir go'zal O'zbekistonga go'zal duo ketgan. Va o'shandan foydalanib, hammamiz qattiq harakat qilishimiz kerak O'zbekistonimizni dunyoga tanishtirish uchun. Qoyil, tasanno. Doston xonasiga kiramiz. Mana ukajonim xonasi. Ye, Doston aka, yo'qladi va. Bu Dostonning joyi, bu Buvjonim, Namangandagi Buvjonim joylari, kesina mashitda. Davolanlar. Nevara bilan Buvjon birga. Shunaqa, Doston. 1001 hadis kitobini o'qiyotgan ekanlar, O'zbekiston. Doston beni zo'r aniqa nima deylardi? Xazinasi bor. Xo'sh, ko'rsating. Qan tilla pilla bormi deyman shu. Hozir. Yey, Doston hamma ko'rsangiz. Aniq tilla-ku. Mana. Bu O'zbekistonning tangalari. Mana eski 100 so'mlik. Ha, eski. A bu yerda mazu eski. Bu yerda har xil davlatlarning tangalari. Ha, bizda ham uyimizda bor. Hammasini yig'adi, shunaqa tangala kolleksiyasini yig'ishni yaxshi ko'radi. Bu menimcha Dubayga. Ha, Yevropaniki bormi? Faqriyor olib qo'y, Dubayga borsang, u bilan olasan. Qulpirt olasan. Mana bu katta. Victoria Queen Amerikaniki. Ha, mana Hindistonni 5 u yerda nima? Rupi. Rupi. 5 rupi. Bunga choy beradi. Voy, choy beradi. Bu 1 rupi. Qoyil. Hamma davlatga borishni olib kelishadi. Akajonim ko'p davlatlarga borganlar. O'shanda atayin Dostonga olib keldi. O'zi mana birinchi marta Hindistonga necha yoshingiz borgansiz o'zingiz? Men 20 yoshimda. Necha yil bo'ldingiz? Aytayman. Men bildirmasam yoshlar bilan o'xshaydi. O'xshamatda. Keyin ko'rsatib o'xshab qolarmi? Boshqa odamga qarab. Bu nomeri o'tmadi deding-ku. O'tmadi. Shunaqa xafa bo'lmasam, mana sotib qo'yaman. Qaytaringlar joyiga bo'ldi. Men ko'tarayman. Mana bu yerda demak, do'stlarim gantellari, azizlar. Gapirishdan boshqa hech nima qo'ldan kelmaydi deydiganlar uchun. Qani faqat. O, lekin og'ir. Voy, bu bola. Voy, bu bola nozik. Voy, ko'tar. Bu bola qo'lini qolasin. Yo'q, ko'tarmay qo'y. Hop. Hop, mana. Demak, bugun men ikkita qo'lingni ko'tar. Mana, voy, ikkita qo'limda ham. Qani. Yo'q, naqa. Lekin og'ir ekan ancha. Ber, oyog'imga tashlab yorma. Tot bola qolsin. Mana, hurmatli boshlovchi ketdik. Ketdik. Demak. Ha, bu yerda mana tennis o'ynab o'tirishadi. O, toq, toq. Har doim o'ynaymiz. Bu mashinani nimaga bunday kattasini olganlarini men bildim. Bildingizmi? Ha, sababi ko'p kishilar kichkina mashinaga sig'maysizlar. To'g'ri. Shunga bo'lsa kerak. Bu mashinani Adajonim Dubaydan zakaz qildirib, olib keltirganlar. Hattoki ruli boshqa tarafda edi, boshqa tarafga ko'chirganmiz. Demak, o'ng tarafda edi ruli. Ha, shunaqa. Zo'r-ku o'ng tarafdan haydaversa bitta bo'lar deylar. Uyda bu xuddi. Hammamiz mazza qilib shu tadbirlarga siqilishmasdan birga ketamiz, sig'ib ketaveramiz. Aha, shunaqa. Yuringlar. Boshlangiz. Marhamat. Xush kelibsizlar. Kelibsizlar, juda ham xursand bo'ldim. Endi erkalanib ikkita yosh bola bostirib kelaverdik uylarga. Xafa bo'lmaysizlar. Bugun ozgina bir suhbatingizni olaylik. Bir tomoshabinlarga bilasizmi nima deb ko'rsatuvim boshida. Xo'p. Bugun biz sizlar bilan Hindistonga safar qilamiz dedim. Adas qaymoq. Biz tasavvur qilamiz hozir. Voy, ovora bo'lib qaymoqlarni ko'tarib kelganingizni qaraylar. Bu ko'rsatuvimizda ramzi ana. Qaymoq o'zingizlar boshlab beringlar. Yo, sizdan bo'lsin, marhamat. Kuni kecha bular Hindistondan kelishdi. Hindistonni laddusi. Xuddi biz o'zbeklarni kinolarda ko'rganmiz. Qo'g'irsog'i deydimi, onalarni farzandiga bo'lgan mehr muhabbatini ifodasi bu. Faxriyorga yedirib qo'y. Mana yediriladi. Ha, o'zi yemaydimi? Yo, yo. Ana. Sen bir yakka otaqanmı? Kes sindir sürüp qo'ysam. Sindir sürüp, kiyimni kiydirib qo'ying, bo'lib shu yerda qolamiz. Yo, bu Bu bola rasi chiroylida ko'sta emasinda bundoq qilish kerak. Rostdan shirin ta'm kelar ekan. Mana Hindiston kinolarini ko'p ko'rgan bo'lsanglar, ular mehr oqibatini bir-biriga hech qachon aliga ayamaydi-da. Shu katta farzandlari 50ga kirgan bo'lsa ham, ota-onasi, ayniqsa onalari ovqatlarni qo'lda yedirib qo'yishadi bir-birlariga. Shunaqa Endi bu ham bo'lsa juda ham haligi oiladagi bir-biriga mehr muhabbatni oshiruvchi narsalar. Masalan, oddiy, masalan,
qo'lda bir kishi sizga ovqat bersa, qanaqa o'sha odamga nisbatan mehringiz boshqacha bo'lib ketadi? Xuddi shu narsani ular umuman yashirishmaydi. Ya, bularning uylarida piyola ham boshqacha ekan, Bahriyor. Yo, bu hincha choy. Hincha choy ekan. O'zbek xonadonlariga juda ko'p borgansizlar. Endi ulardan sal bo'lsa ham ajralsin dedim-da, mana sizlar suhbat qilguningizcha hincha choy kelinim. Qaynatib berdilar, ichinglar. Mana hozir havas guruhini a'zolarini bolaligi san'atda o'tganda, bolalik bolalikda bo'lganmi? Bir haligi o'yin kulgular bo'lganmi yoki masalan repetitsiya, tadbir, konsert, qanaqa shular haqida bir gaplashaylik, kimdan boshlaymiz? Qahramondan. Qani? Dondozik o'yinlarda. Chunki ko'pchilik o'zgu. Ha, albatta bolalik bo'lgan, nimaga bo'lmagan? Hammasi o'z o'rnida bo'lgan, tadbirlar ham, shug'ullanishlar ham o'z o'rnida bo'lgan. Ko'chada o'ynashlar ham, bolalar bilan futbol o'ynasham. Oilamizda otam sal bizga endi qattiq qo'lroq bo'lganlar, lekin unga kontrast sifatida onam juda ham yumshoq bo'lganlar. Hozir ham bir-birlarini juda chiroyli to'ldirib turishadi-da, deb o'ylayman. Chunki otam bizga shug'ullanishing kerak, shug'ullanmaguningcha bu ishni qilmaysan, ko'chaga chiqmaysan degan narsalar qo'yiladi-da endi. O'shalarni qilib endi ozgina xafa bo'lsak, onam kelib boshimdan silab, "O'g'lim, xafa bo'lma, ating seni kelajagini o'ylab yetyaptilar" deb endi. Mana shunaqa-da endi. Hammasi bo'lgan endi, o'yin kulgi bo'lmagan deya olmayman. Bo'lgan hammasi. Ham shug'ullanish ham bo'lgan, u ham hammasi. O'z o'rni. Sizda bo'lgandir, ammo lekin internet tarmoqlarida havas guruhi deb kecha qidirsam, Robiyaxon 3 yoshlikmi, 4 yoshliklar sizni qo'lingizni ushlab qo'shiq aytganlar. Endi qanaqa bolalik endi sahnada repetitsiyalar bilan. Oilaviy muhit bunga ta'sir qilib, o'zi xohlagan uni. Biz uni hech qachon majburlamaganmiz. Sahnaga chiqib, o'zi yig'lab, "Men chiqaman" deb o'shanda. Turib shart qo'yganmiz, shart. Bir marta esimda qo'shiq yodlab versin deganlar, adam keyin olamiz o'sha zubidubi boru. Zubidubi, zubidubi, bambar. O'shani yodlab aytverganman keyin olishga havas guruhiga. Bobo sa havas guruhiga qatnashmasin. Havas guruhi trio bo'lardi bobo. Ha, tushunarli. O'shani biz sizda qalay bo'lgan bolalik? Bolalik hamma narsa me'yorida bo'lgan. O'yin kulgu ham va o'sha dars qilishlar ham hamma narsa me'yorida bo'lgan va shunaqa bolaligimizni shirin xotiralar juda ham ko'p bo'lgan. Har bittasini eslasam mazza qilib kulishib har doim eslaymiz. Uni chek-chegarasi yo'q. Endi bitta savol bor-da. Zo'r savol lekin. Yo'q. Mana har kim bir-biringlar bilan ko'rasizlar, to'g'rimi? Ha. Bir-biringlarga, bor boshxonagacha hamma joyda seni ko'rayman deyilgan qaradigan bo'ladimi? Masalan, ishxona ham shu yerda ekan-da, Bahriyor, misol uchun sizlar o'rtada bir-birlarni ko'rmaydilar desam, uy ham shu yerda. Ijodxonani ko'rdik, studiya ham shu yerda. Haligi zelenka bordilar, men ularga aytdim. Havas degan telekanalni ochsanglar, umuman keyin ko'chaga chiqish kerak emas. Faqat shu yerga chiqsanglar, ko'chaga chiqib turasizlar. Yoki aeroportda ham shu yerni olib ketish kerakmi? Qarang, tomga chiqib tursanglar, olib ketib qoladi. Samolyot turadi. Unisi ham bo'ladi, xudo xohlasa. Yaxshi niyat. Yo'q, lekin unaqa demaymiz hech qachon. Chiqib tur degan narsa bo'lmagan. Hozir o'tiribmiz, ukam yo'qligi nimamizdadir kamdi. Kechki payt ovqatlanayotganda o'sha ko'rishib gaplashamiz. O'sha video vizov qo'yib qo'yib, birga ko'rishib ovqatlanamiz. U faqat u hinch ovqat edi. Biz o'zbekcha. Bir-birimizga havas qilib, hozir bolalik haqida gapirdingiz, o'shanga bir to'lg'izib ketsam-da. Masalan, bizni o'zbek xalqida juda ham dunyoga mashhur insonlar ko'p chiqqan, o'zingiz yaxshi bilasiz. Mana Alisher Navoiydan tortib Amir Temur, shu bolaligida juda ham qattiq e'tibor berishgan, shularni mehnat qilishiga, o'qishiga kerak bo'lsa bitta ustozga berib, 3 yoshidan boshlab o'sha kerak bo'lsa Qur'on o'rgatishni boshlab 7 yoshida uje Qur'onni to'liq o'rganishgan. Ana o'sha odamlardan keyin dunyoga mashhur kerak bo'lsa mana nech asrdan biri haligi g'azallari haligi odamlarni dilidan tilidan tushmaydigan darajadagi Navoiylar bizdan yaralgan. Alisher, o'ynab kelaver. O'ynab kelaver. Debursa
o'sha Alisherlar bo'lamidi yo Ulug'bekka o'ylab kelar. Sen boy o'g'lisan, o'ynab kelaver desa, menimcha u darajadagi yutuqlarga erishilmasdi. Shu bolalarga ota-onalar to'g'ri o'ynash ham kerak, bir bolalik ham bo'lish kerak, lekin shularni kelajagi uchun ham yoshligida qattiqroq tutib turish kerak. Chunki yoshligida ilm olishga baza katta bo'ladi-da. Mana biz endi katta bo'lgandan keyin hozir ingliz tilini o'rganishga rosa qiynalyapmiz. Sizni bolaligingizni biz bir eslasak, o'sha ota-onangiz bilan bir dasturxonda o'tirib, mana shu nonushta qilganingizni eslaysizmi hali ham? Ha, albatta. Qaytgingiz keladimi o'sha davrga? Albatta qayt. Har bir inson borki, o'sha yoshligini qumsab yashaydi. Masalan, nima deydi? Eng baxtiyor onlari ham shunda bo'lsa kerak. Chunki masalan, bular qanchalik baxtli, ota-onasi bor. Masalan-da, nima deydi? Sizni chin dildan sevuvchi insonlar sizga ovqatlab pishirib, shuni yesaydi bolam, deydi, to'g'rimi? Keyin shu bolalarni nima deydi? Har bir qadami haligi o'sgan davri ota-ona uchun katta baxt. O'shalarni ko'zidagi quvonch ko'rish boshqa. To'g'ri, endi qush uyasida ko'rganini qiladi deydi. Masalan, otam rahmatli, masalan, vrach bo'lganlar, lekin bizga mandan ham battar qattiq qo'l bo'lganlar. Yo'q. Ha, masalan, menga ikkinchi rassomni kerak yo'q degan so'zni qattiq tayyorladilar. Rassom degani hamma fanlarni zo'r bilish kerak deb. O'shanga bularga ham doim o'sha yoshligidan aytaman, menga ikkinchi muzikant kerak yo'q. Hamma fanlar a'lo bo'ladi, keyin muzikani qilasan degan. Sizchi maktabga borasizmi? Yaxshi savol. Tayyor, o'tir. Bizga bir qoil pro, bir kliplar olsham, bir bunaqa shou. Hamma joyda ko'rsatuvchi. Qo'yda bor aka. Xizmatlar bor. Qachon o'rgansiz sizlar maktabga borasiz? Uyga boraman-ku. Uchini keragi yo'q. Uyga borsa faqat uxlashga boraman. Uydagilar esining farzandimning qolajadi bas. Hozir mana ota-onangizni esladingiz. Bir chuqurroq menimcha mana shu suratdagilar sizning ota-onalaringiz, to'g'rimi? Bu meni otam bo'ladilar. Bu kinnoyiz, ya'ni Matlubani onalari. Hozir meni onamlar Namanganning O'nhayat qishlog'idalar. Hozir nafaqadalar, pensiyadalar, lekin pensiyada bo'lishlariga qaramasdan yosh bolalarga bir yig'ib olib dars beradilar, chunki boshlang'ich sinfga dars berib 35 yil maktabda ishladilar-da. Hozir ham shu haligi ustoz degan nomlari bor. Uyda hozir ham alifbeni boshqani o'rgatib, mahallaning bolalarini yig'ib shunaqa hamma ustoz-ustozga hurmat qiladi. Hozir bilasizlarmi, o'zi ko'pchilik insonlar Havas guruhini biladi. Undagi vakillarni ham taniydi, lekin ismlarini bilmaydi. Shunaqa vaziyatlar bo'ladi, masalan, ko'chada, "Ey Havas guruhi, ey Havas aka, Havas aka" degan vaziyatlar bo'ladimi? Bo'ladi, har doim bo'ladi. Havas xonim deb chaqirishadi. Havas xon. Bo'ladi. Ko'pchilik chet ellilar ismimizni bilmasdan Havas deb chaqiradi. Bu yoqda ham O'zbekistonda Havas guruhidagi masalan, skripkachi bolalar masalan deb qo'yishadi. Ey bola, anu Havasamiz. G'ichachalasiz-a deyshadi. G'ichay. Haligi qo'shiq aytganlarga Havas, bolik, bolik, bolik. Nima degansizlar o'sha payt? Hey, hey, hey deyiladi. Hey, hey. Yo, yana o'rtada. Ha, xole, xole deganmiz. Hoy, hoy degan. Hoy, hoy. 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 Nima degani? Hey degani. Nima degani? Hey degani. O'zbekchada ham o deyiladi-ku. Bu yoqda hoy deyiladi. O'zi hinchani bilasizlar? Hinchani ozmas. Ozmas tushunaman. Endi o'rganyapman, xudo xolisa. Non choy so'rab yeb ichib keta olaydi. Yo'q, och qolmaydi. Hindistonga safar uyushtirsanglar, o'zingizlar bilan, ya'ni tushunarli qilib aytganda, git olasizlarmi? Ya'ni hind tilini biladimi? Yo'q, yo'q. Ingliz tilida bemalol gaplashaverasiz. Ko'pchilik hindlar bir-birini tushunmaydi, chunki ularning tili har xilda. Masalan, tamilda gaplashadiganlar janubga yuradigan bo'lsangiz, delhidagilarni tushunishmaydi. Umuman. Chunki ularning tili har xil, alfabeti ham har xilda. Tamilcha bilan hindchani juda ham umuman chevayam deb bo'lmaydi-da, har xil alfabet, har xil til, shuning uchun ular bir-birini tushunish uchun ingliz tilida gaplashadi. Bunaqa tillardan, cheva emas, tillardan 230 dan oshiq tillar bor. Hindistonning o'zida. Ha, til cheva emas, bu til. Alfabet ham har xilda, alfabeti boshqacha umuman. Shunaqa. Marathi, Malayalam, Gujarati, Telugu, Tamil, Panjabi, ko'p tillarda. 23 xil tilda davlat tili yurg'iziladi edi-da. Endi asosiysi hind tiliyu, lekin ularni o'sha shtatlari deydi-ku, shtatlarida o'zini tilida, masalan, Gujaratdagilar Gujaratcha,
Tamil dagilar Tamilcha, Malayalam, Telugu, Panjob, mana shunaqa qilib ketaveradi. Endi Robiya kech qavatdi, nima qilamiz? Robiya maktabga borish kerak. Yo'q, sizlar sizlar bormasanglar bilan ham bormay qo'yaversiz. Yo, spravka yozib bersanglar qolaveradi. Mayli, Robiya qizimiz xudo xolasa maktabidan kecha telefon qilishdi, Zulfiya davlat mukofotiga tavsiya qilaylik shu qizni. Juda ham xalqaro tanlovlar ko'payib ketdi hozir. 20dan ziyod xalqaro tanlovlar g'olibi. Mana skripka yo'nalish bo'yicha, qo'shiqchilik bo'yicha. Shuning uchun nima deydi, ustozlar telefon qilib aytishdi, bundan juda ham xursand bo'ldik. Maktabga sanaman borib kelsin. Xudo xolasa kelgincha shu yerda turasizlar-da sizlar. Nechta dars bugun? Soat. Bir kun. Ishtima qilmaydi. Ha, bo'ldi biz. Shahnoza opa oldiga chiqib tikish o'rganamiz. O'rganib turasizlar. Mana qizim, kechlardan oldin bitta qo'shiq aytib bersinlar bizga, mayli. Kayfiyat uchun. Xo'p, jonli. Qani qaysi qo'shiqni eshitamiz? Birinchi aytgan qo'shig'ingni, yodlagan qo'shig'ingni aytib ber, Zubidubi. Eng birinchisi. Ha, Zubidubi. Ha, davom. Zubidubi zubidubi pam para zubidubi param pam zubidubi zubidubi na chekyum pagas petman shahabe patte gare pulabe bhavre gare diwane kirane gare ye panchi gare ho bagiya main dapalon ki ho rahi hai guftgu jaisa film mein hota hai ho raha hai ho bahu ay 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 zubidubi zubidubi pam para zubidubi param pam Zubi dubi zubi dubi nache kyo pagas tu Batman. Bu qo'shiqning ma'nosi nima edi? Sevgi haqida, muhabbat haqida. Sevgi haqida. Bir narsa menga juda ham qiziq. Hindistondan sizlarga taklif bo'lganmi? Balki bo'lgandir rostdan ham. Ya'ni Hindistonga ko'chib kelinglar, uy joy sharoitini biz qilib beramiz. Sizlardan faqatgina shu yerga kelib ijod qilish deyishsa. Borgan bo'larmidingiz yoki shunaqa taklif bo'lganmi, rad etganmisizlar? Bunday mavzular bular hal qilishlarini tushundim. Marhamat. Marhamat. Endi bu narsa ishonsangiz, pandemiyadan oldin, demak 3 yil oldin o'sha Delhida o'tirganimizda elchixonada tadbirdan keyin bir inson keldilar, o'sha haligi u yoqda shunaqa prodyuserlik ishlarini qiladigan, konsert tashkil qiladigan inson ekanlar. Xo'p. Kelib Delhidan 3 xonali kvartira olib bersam, kelib shu yerda yashasanglar, men sizlarga garantiya beraman. Bir haftada 2 ta katta konsert, qolganlari 3-4 ta mayda-mayda haligi tadbirlarga qatnashib turasizlar. Gonorarlar ham hammasi yetarli bo'ladi deb taklif bildirdilar. Chin ma'noda keyin va biz albatta bunga yo'q deb javob berdik. Chunki bularni hammasini o'qish shu yerda, ustozlar shu yerda. Ishonasizmi, bizi farzandlari mana Qahramon, Doston, Robiya, Shahnoza hammasi qo'shiqchilik bizga nima deydi, haqiqatda ham havas ma'nosidagi bir chin dildan havas qilib qo'shiq aytib ketishdi, lekin bularni sohasi bu, masalan, nima deydi, fortepiano sohasida 24 yil o'qidi, kompozitorlikdan konservatoriyada magistraturani bitirdi. Yoki bo'lmasa 21 deydilar. Kitoblari chiqdi, masalan, katta kitoblari chiqdi. Endi biz bu o'qishlarni tashab u yoqqa albatta keta olmasdik. Olinglar. Shunday bo'lardi-ku, endi shunday Hindistondan chaqirib turishdi. Yaxshi bo'lib yoqqa kelishsan. Ha. Bunaqa nima ham bor, mantiq bor bu yerda. Mantiq bor, albatta. Tushunarli, demak ketmaysizlar, O'zbekistonda qolasizlar. Yo'q. Eng yaxshi ko'rib aytadigan qo'shig'ingiz qaysi? Hammaga yoqadigan, bizni mashhur qilgan Janam Janam qo'shig'i-da. Bitta aytib beringlar. Xo'p, eshitaylik. Qani boshlay. Janam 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 sat chalnayi qasam tum hai qasam maak milna yahi ek jahe bale do badan ho juda meri ho ke hamesha hi rehna kabhi na kehna alvida meri subah ho tum hi aur tum hi sham ho तुम दर्द हो तुम ही आराम हो
میری دعا سیاتی بس یہ صدا میری ہو کے ہمیشہ ہی رہنا کبھی نہ کہنا ودا گیاف یوک براو اوزی من قهرمان اکی شاهناز اپا qo'shiq tanlashdi. Asosan nimaga e'tibor berasizlar? U Hindistonda mashhurligigami yoki uni tagidagi ma'nosigami? Nimaga ko'proq? Boshida o'zimiz yaxshi ko'rgan ashulalarga ko'p e'tibor berardik. Xo'p, hozirgi kundachi? Hozir kelib o'cha siz aytgandek. Yoqmay qoldim. Yo'q, hozir tanlashga ham imkoniyat qolmayapti. Hammasi bo'ldi. Chunki mana qaysidir bir shtatda konsertga chaqiradiganlar bor. Talabimizni aytib qilib bergandan keyin ularning ham talabi bor. Ya'ni aytadiki, bizni Gujaratda deydi, mana bu qo'shiqlar juda ham mashhur. Shuni Havas guruhi ijrosida biz ishtimoqchimiz deydi. 4 ta qo'shiq beradi. Uni tayyorlaguncha Panjobdan chiqadi. Biz konsert qilmoqchimiz, 2 ta qo'shiq bizga yangi tayyorlab keladi. Qoyil qolishgan o'sha hindistonliklarni ko'p artistlardan ular kutishgan ekanda, shu eski qo'shiqlarimizni qayta ijro qiladigan birorta aniqa inson chiqarmikan artist deb, hattoki o'sha Rishi Kapur o'zlari bizani konsertimizga kelib, ko'zlarida yosh, o'zlarini otalari aytgan qo'shig'i o'sha Raj Kapur kinolardan soundtrack ijro etganimizda yig'lab shunaqa ta'rif berdilar-da akajonimligi. Men o'zimizni Hindiston o'g'lonlardan kutdim shu ishni. Shu ishni o'zbeklar qilish qoyil qoldim dedilar. Shunaqa dedilar. Lekin o'sha qo'shimcha shu gaplarni gapirdilar-ki, mani otam dedilar, masalan, o'sha Raj Kapur O'zbekistonni farzandlarini, O'zbekistonga muhabbatlari boshqacha edi. Mana o'tib ketgan bo'lsalar ham, balki ularda juda haligi ilohiylashtirish, haligi birinchi o'rinda haligi qahramonni diliga bekorga tushmagandir. Shu haligi Raj Kapurni O'zbekistonga bo'lgan muhabbati qahramonni qo'shiqlarida aks ettirib turibdi. Shunga juda ham xursand bo'lishdi-da. Qaysi san'atkorning ijodini hurmat qilasizlar? Yoshligimdan juda ham Michael Jacksonni yaxshi ko'rardim. Michael Jacksonning ijodini juda ham hurmat qilaman, juda ham nima deydi? Har taraflama, ham ovoz taraflama, ham musiqa, ham klip olish, ham raqs. Qancha innovatsiya, yangiliklar kiritgan masalan san'atda. Haqiqiy ijodkor odam. Shuning uchun juda ham hurmat qilaman Michael Jacksonni. Shahnoz aka, sizcha? Shaxsiy fikr. Hamma artistlarni yaxshi ko'raman. Qaysi qo'shiq zo'r bo'lsa, o'shani mazaq peshtaman. To'g'risi. Hech kimga muxlislik qilmaysizmi? Yo'q, muxlislik qilmayman, lekin o'sha dilimga yoqqan Alisher Fayzni qo'shiqlarini juda ham yaxshi ko'raman. Alisher Fayz. Xo'sh, sizda-chi? Men endi o'sha yoshligimda qahramonni juda ham haligi Botir Zokirov qo'shiqlarini aytishini xohlardim, chunki Botir Zokirov o'shaligi yoshligimda rasm chizib, haligi qo'shiq eshitganda ko'proq plastinkada shu anaqa Botir Zokirov qo'shiqlari aylanardi. Mana vaqti kelib, bu ham o'sha Botir Zokirov qo'shiqlarini simfonik orkestr bilan birga ijro etdi. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Endi albatta shu ustoz san'atkorlarga havas qilib, biz havas guruhini tuzganmiz. Hozir men ham sizlarga to'g'risini aytsam havasim kelyapti. Rahmat. Ko'z tegmasin. Har bir farzand qobiliyatli. Qobiliyatsiz farzandi o'zi yo'q. Faqat o'sha ozgina e'tibor kerak. Endi ozgina e'tibor qilib, ota-onalari, ustozlari e'tibor qilsa va o'sha farzandlar erinchoqlik degan narsani bir yoqqa sursa, bizni farzandlardan ham o'tib ketadi. O'zbekiston xalqini farzandlari hammasi iqtidorli va hammalariga omad, oilalarga baxt tinchlik, totuvlik. Sizlarga katta rahmat. E'tibor uchun. Chunki ijodkorni mana shunaqa e'tibor berib turilsa, yana ham ijod qiladi-da. Mana shunaqa bostirib, tez-tez kelib turinglar. Eshigimiz hamisha sizlar uchun, hamma uchun ochiq, bemalol. Rahmat. Qachon ko'nglingizga tushsa, ikkita non bilan qaymoq olib kelaveringlar. Bo'ldi. Aylar, mana shunday ko'taring kayfiyatda bizni bu kursimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz bilan Havas guruhi oila a'zolari bo'lishdi. Sizlarga yana bir rahmat. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha. Xayr. Xayr.